hayoti bir yaxshilanmayotganini sababi aslida xafagarchilik bo'lishi mumkin yoki qaysidir yana kattaroq muammolar bor. Endi qarangki, halokatga olib keluvchi emotsiyalarning tagiga agar qaraydigan bo'lsangiz, muhabbat yo'qligi. Xoh bu xafagarchilik bo'lsin, xoh bu nafrat bo'lsin, nima bo'lishidan qat'iy nazar bu haligi yaxshi sifatlar emasda. Ularning tagida muhabbat yo'q. Demak, u ana o'sha aynan mutatsiyaga olib keladi. Chunki DNKni o'zining ritmikasi bor. DNKni ham o'zining musiqasi bor deyiladi. Va agar musiqasiga noto'g'ri musiqa aralashib qolsa, uni asl ritmikasi buziladi deyiladi. Demak, xafagarchilik bu noto'g'ri ritmika, noto'g'ri hissiyot, noto'g'ri emotsiya. Demak, ana o'sha ritmikani buzadi.